Akam, Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nechi pul bo'lyapti? Mol sizdanmi? Bizdan aka, 16 bo'lyapti aka, bolasi bilan. Bozorga olib chiqdingizmi? Uchinchi bozor aka bu. Ha, gruppadagi trenddagi molmi? Да, aka, o'sha mol aka, xuddi o'zi. Aka, endi 16 ming aka. 15 aka. Yo'q, akajon, to'g'ri kelmaydi. 16 aka. Bolasi ham bor, mol sifat mol, ko'rib turibsiz aka, zo'r mol. 15 нормально aka. O'ylab Yo'q, ko'ring, yo'q, 15 aka, million aka. 15 dan aka, 15 to'g'ri kelmaydi aka. 16 dan kam. 15,5 million aka. Aka, to'g'ri kelmaydi aka. Bir soat tusholmayman 16 dan. O'ylab ko'ring Yo'q, aka. yo'q, aka. Voy. Yo'q aka, to'g'ri kelmaydi. Aka, to'xta, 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 to'xta. Qo'yib To'xtang aka, nima qilyapsiz aka? Bolalar savdo qilib bunaqa turibdi-ku. Aka, o'zi shunaqa asab kasal bu o'zi. Kasali bormi? Ha, shunaqa aka. Ye, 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 ye. Tur, ey. Nima bo'lyapti? Ye, ye, jiyan. Jiyan. Zo'ra lekin ha? Yaxshi. Ha? Yaxshi, yaxshi. Sen bunaqa savdo bo'layotgan joyga borma uka. Bilasan ha? Yaxshi. O'z bor, uyingga. Endi aka, nima deysiz? Shunaqa endi aka. Bor ekan ha. Zo'ra lekin ha. Yozib bermaydimi? Aka, yozmaydi, xotir. Bu birinchi kalta ish emas aka buni. Xotindan kalta yegan o'xshaydi-yu. Ha, shunaqa. Kaltak bor aka o'zi bu. 16 million bo'ldi. Olaylik, ketdik. Bo'ldi, aka, ketdik, yuring. Tamam, ketdik.